Так, implantimizni hozir qo'yamiz. Bola necha yoshida? 4 oylik. Va hali 4 oylikmi? Yo'q, Bugun e? 4 oylik bo'ldik. Bayram bo'pti deb. Bayram. Rasmlarga oldinglarmi tortlar bilan? Hozir shu заказ keldi-da, dastlab. Nega kech? Esimdan chiqib qolibdi. Voy, bugunligimi? Число ga qaramabman. Man bugun implant qo'yishim kerak edi. Hayolimda faqat implant bo'ldi. Так, implantimizni joyladik. Bo'ldi. Bo'ldimi? Bo'ldi. Серьезно? Серьезно? Og'riydi bo'lim. Og'riq yo'q qizim hozir. Точно? Да. Так, implantni joyladik. Organizm qabul